Qani, oling. Baxtiyorbekda shashlikni juda zo'r tayyorlashadi. Endi birinchi marta ko'rishishimiz, shuning uchun mana 3 six sizga, 3 six manga. Baribir, ha, aytgancha, asta sekin yeng, xo'pmi? Iloji boricha salatni ham kamroq yeng, baribir qiz bolasiz har holda bir nima bo'lib qolmasin, xo'p? Mana kam yeyishni boshlaymiz. Oling, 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 oling. Yo, rahmat. Men hozirgina ovqatlangandim. Voy, ko'payib ketdi-ku bu. Endi menga qarang. Bu endi biz yashaymizmi hali, yo'qmi? Bilmayman. Endi baribir qiz bolasiz, menga hali yoqasizmi, yo'qmi? Bugun sizga bitta gul olib bergandim, katta buket. O'sha pulni bering. Yonimda pulim yo'q edi-ya. Qanaqasi? To'lash kerak buni. Past deb o'ylamang, lekin shuncha narsa заказ qilgandan keyin to'lash kerak bu.